Odatda super o'yinlar hafta o'rtasiga belgilanadi, lekin biz 1-chi kundayoq bu safar super to'qnashuv yo'qiga aylandik. Shu o'yin bilan biz 16-chi turga qiyinchiliksiz kirib oldik. Yaqin daqiqalar davomida Superliga 16-chi turining 7 o'yini haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Superliga 16-chi turi Namangandagi bahs bilan start oldi. Navbahor o'z maydonida Paxtakorni qabul qilib, mag'lubiyatga uchradi va turnir jadvalida o'zidan o'tkazib yubordi. 1-2 hisobi bilan yakunlangan bahs har taraflama o'z nomiga mos o'tdi. Namangan ahli stadioni liq to'ldirgan holda jamoasini so'nggi daqiqalargacha olqishlab o'tirdi. Bir tur oldin qizil kartochka olib Namangandagi bahsni tribunadan kuzatgan Max bu safar to'rt himoyachi bilan o'ynashga qaror qildi. Markazda Stiven Worden va Hamraliyev juftligini sinab ko'rdi. Hamda Anfa Turg'unboyev asosiy tarkibga qaytdi. Babayan esa dastlabki daqiqalardan Tomani maydonga tashladi. Bellashuvni mehmonlar faolroq boshladi. 4-chi daqiqada Dragan Cheran raqiblari qurshovida turib darvoza tomon zarba yo'lladi. Biroz noaniq. Oradan 2 daqiqa o'tib Doston Hamdamov jarima maydon tashqarisidan o'z omadini sinab ko'rdi. Yusupov to'pni egallab oldi. 17-chi daqiqada Alijonov qanotdan to'pni havolatib jarima maydon ichiga uzatdi. Hamdamov bu gal to'pga yeta olmadi. 20-chi daqiqada Oston Urunov jarohat olib, o'z o'rnini Doniyor Abdumannopovga bo'shatib berdi. 29-chi daqiqada Hojakbar Alijonov qanotdan ajoyib reyd amalga oshirib, jarima maydoni ichiga havolatib pas berdi. Boks ichida to'pga otilib kelgan Dragan boshi bilan darvozani ishg'ol qildi. Golga tezkor reaksiya bildirishga harakat qilgan lochilar 36-chi daqiqada stadionni balandroq hayqirishga majbur qildi. Doniyor Abdumannopov jarima maydoniga kirib yiqildi. Hakam simulyatsiya uchun Doniyorning o'ziga sariq kartochka ko'rsatdi. Bo'lim so'ngiga qadar Paxtakor oradagi farqni yana bittaga oshirib qo'ydi. Hamdamov burchak zarbasidan to'pni uzatib berdi. Hamraliyev Yusupov darvozasini ishg'ol qildi. Stadionga yig'ilgan 30 ming muxlis bir lahzaga jim bo'lib qoldi. Ular o'sha kuni o'z suyuklilaridan bunday o'yin kutmagandi. Har ikki jamoa ham 2-45 daqiqalikni ikkitadan o'zgarish bilan boshladi. Babayan Yo'ldoshov hamda Iskandarovni zaxiraga oldi. Ular o'rniga Abduxoliqov va Ivanovich tushirildi. Mehmonlar tarkibida esa Saitov va Stiven Worden o'rnini Sayfiyev va Azmiddinov to'ldirdi. 2-chi taymda maydon egalari yanada faollashdi. 49-chi daqiqada yana Abdumannopov jarima maydoniga chekirib bordi va bu gal zarba yo'lladi. To'p darvoza ustunining yonginasidan o'tib ketdi. 54-chi daqiqada Toma Tapadadze standart vaziyatdan aniq zarba berdi. Quvvatov to'pni egallab olishda qiyinchilikka duch kelmadi. 67-chi daqiqada mehmonlar darvozasi oldida yuzaga kelgan palapartishlikdan unumli foydalangan Navbahor legioneri Tapadadze oradagi farqni qisqartirdi. Qo'shib berilgan daqiqalarda Navbahor golga juda ham yaqin keldi. Milosh Milovichning bosh bilan darvozaga yo'llagan zarbasidan so'ng to'p darvoza to'siniga tegib qaytdi va tablodagi hisob o'zgarmay qoldi. Navbahor muhim o'yinda raqobatchisi Paxtakorga mag'lub bo'ldi. Bo'lganda ham ketma-ket 2-chi marta. Ushbu o'yinni stadiondan kuzatdim. Atmosfera shunchaki super darajada edi. Navbahor butun o'yin davomida maydon markazini yorib o'ta olmadi. Paxtakorda Hamrabekovning yo'qligi Neftchiga qarshi o'yinda sezilgandi. Qaytgan esa o'z mevasini bermay qolmadi. Markaz yopiq bo'lgani uchun lochilar himoyadan turib hujumga paslar beraverdi, ammo bu doim ham o'zini oqlamadi. Menimcha Alijonov faoliyatidagi eng yaxshi o'yinlardan birini o'tkazdi. Futbolchi Maksim Shatskiy xulosida anchagina o'sishga erishgani ko'rinib turibdi. Futbolchi avvallari faqatgina qanotdan borib havolatib to'p uzatishni bilardi. Hozir esa birin-ketin raqiblarni aldab o'tishda ham cho'chimayapti. Maksning terma jamoamiz uchun foydasi shu yerda kichik bo'lsa-da ko'rinmoqda. Babayanning mana shunday ochilgan shogirdi Oston Urunov bu bahsda namanganliklarga yordam bera olmadi. Bahsning ilk daqiqalaridan og'ir jarohat olib maydonni tark etish bu juda og'ir. Buni yaxshi bilamiz. Ostonga esa tezroq sog'ayib ketishini tilab qolamiz. Uchrashuvdagi ilk golni urgan Dragan Cheran. Cheran bu Cheran, unga ortiqcha to'xtalib o'tirish menimcha zarur emas. O'yinga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Navbahor ushbu bahsda taktik tomonlama yutqazdi. Birinchi darvada ham xuddi shunday bo'lgandi. Paxtakor mavsumni omadsiz 2 mag'lubiyat bilan boshlab, Navbahorga qarshi o'yinda qayta olgandi va bu yog'iga o'zingiz yaxshi bilasiz. E'tiborlisi, Navbahor o'tkazib yuborgan 3 gol ham 2-chi qavatdan. Bu himoyada muammolar borligini anglatadi. Umid qilamizki, bu OCL bahslarida lochinlarga pand berib qo'ymaydi. Qarshida mezbon Nasaf favorit hisoblangan bahsda Buxoroni qabul qildi va qiyin g'alabaga erishdi. Bellashuv kutilgandek maydon egalarining hujumlari bilan boshlandi. 6-chi daqiqada Oybek Bozorov qulay imkoniyatga ega bo'ldi, biroq uning kuchli zarbasidan keyin to'p darvoza ustuniga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. 44-chi daqiqada sobiq nasafchi Muhammadjon Rahimov ajdarlar darvozasini ishg'ol qilishi mumkin edi, biroq tojikistonlik futbolchi zarba berdi
berishga kechikdi. Keyinroq yo'llangan zarba esa noaniq ko'rinish oldi. Birinchi taym tugashdan oldin qarshiliklar gol urishga harakat qildi, ammo ba'zida futbolchilar imkoniyatlardan foydalana olmadi, ba'zida esa buxoroliklar yaxshi harakat qildi. Ikkinchi bo'limda zaxiradan maydonga tushgan Lima Cruz ajdarlar o'yiniga o'zgarish kirita oldi. 53 daqiqada Polatovning uzatmasidan so'ng Xolturayev mehmonlarni hisobda oldinga olib chiqishi mumkin edi, biroq Jasurning zarbasi o'zi kutganidek muvaffaqiyatli chiqmadi. 60-chi daqiqa o'tib borayotgan bir vaqtda Nasaf yana bir o'ta qulay imkoniyatdan foydalana olmadi. Bozorovning zarbasidan so'ng Qobuljonov to'pni qaytardi. Lima takroriy zarba bilan bo'sh qolgan darvozani ishg'ol qila olmadi. 74-chi daqiqada va nihoyat Nasaf futbolchilari o'z maqsadiga erishdi. Marko Stanoyevichning burchakdan yetkazib bergan pasini Alibek Davronov boshi bilan darvozaga joylab qo'ydi. Goldan so'ng Buxoro futbolchilari oldinga o'tishga intildi, biroq mehmonlar muvozanatni tiklay olmadi. Shu tariqa Nasaf o'z maydonida qiyinchilik bilan qimmatli 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Okenko 277 kundan so'ng yana Qadirdon arenasiga qaytdi va ochilish o'yinida muxlislarga shou uyushtirib berdi. Olimpikka qarshi kechgan uchrashuv maydon egalarining 2-1 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Olimpik bahsni tezkor gol bilan boshladi. Bir raqibdan o'tgan Jo'raqo'ziyev to'pni Said Azamat Mirsaidovga tashlab berdi. Jarima maydon ichiga yorib kirgan himoyachi uzoq burchakni aniq nishonga oldi. 12-chi daqiqada Olimpik darvozaboni to'pga chiqish paytida raqib hujumchisi Martin Buakeyga nisbatan qoida buzdi va bu penalti. G'iyosov 11 metrlik nuqtadan zarba berishda yanglishmadi. Hisob 1-1. 17-chi daqiqada Shohruh Gadoyev olis masofadan Abdunabiyev qo'riqlayotgan darvozani nishonga oldi. Osmon dastlab ko'rinishda to'pni egallay olmadi. Qaytgan to'pga Mirjamol Qosimov tomonidan berilgan zarbani yana darvozabon qaytardi. 34-chi daqiqa Jasur Jaloliddinov nozik harakatlar bilan ikki raqibini aldab o'tib kuchli zarba yo'lladi. To'p darvoza to'sinidan qaytdi. Vaziyat gol bilan yakunlanganidami? Yaxshisi buni o'zingiz tomosha qiling. Bo'lim yakuniga yaqin mehmonlarda yana bir qulay vaziyat yuzaga keldi. Qanot himoyachisi Alisher Odilovni bitta pas bilan birga bir vaziyatga chiqarib yubordi, ammo hujumchining zarbasi kutilganidek chiqmadi. 2:45 daqiqalikni mezbonlar faolroq boshladi. Bu tezkor gol ko'rinishda ularga samara keltirdi. 54-chi daqiqada ajoyib kombinatsiyadan keyin Ruben Sanchez omonliklarni hisobda oldinga olib chiqdi. Ispaniyalik hujumchi G'iyosovning kombinatsiya bilan olib kelgan to'pini darvozaga to'g'rilab yubordi. Bo'lim o'rtalarida zaxiradan maydonga tushgan Shahzod Akramov o'z driblingini namoyish etib zarba pozitsiyasiga chiqib bordi. Uning aniq urinishidan keyin Botirali Ergashev bu safar super save evaziga jamoasini goldan saqlab qoldi. Qo'shib berilgan daqiqalarning oxirida Jasurda yaxshi imkoniyat bo'ldi. Uning standartdan yo'llagan zarbasini Ergashev mushtlari bilan urib yubordi. O'yin maydon egalarining g'alabasi bilan yakunlandi. OKMK g'alaba qozongan bo'lsa-da, bu uchrashuvda yosh olimpiyachilar akalariga qaraganda ancha dadil ko'rindi, ammo tajriba baribir o'z so'zini aytdi. Neftchi Farg'onada Sug'diyonani qabul qildi. Kurash va bahsli vaziyatlarga boy o'tgan uchrashuv nursiz durang bilan yakunlandi. Hisob 4-chi daqiqadayoq ochildi. Umar Atxamzodaning uzatmasidan so'ng jizzaxliklar jarima maydonchasi ichida tartibsizlik yuzaga keldi. Bundan unumli foydalangan Georgi Nikapadze mehmonlar darvozasini ishg'ol qildi. Biroq referi o'yindan tashqari holat sabab golni bekor qildi. Vardagi hakamlar bilan muloqot qilgach, Lutfulin qarorini yanada ishonch bilan tasdiqladi. 19-chi daqiqada yana o'sha Nikapadze xavfli vaziyatni yuzaga keltirdi. Uning ayyorona zarbasiga biroz aniqlik yetishmadi. Bellashuvning 30-chi daqiqasi. Katta sahnada yana Georgi. Uning bu galgi zarbasidan so'ng to'p darvoza ustuniga tegib maydonga qaytdi. Shu tariqa birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi. 2-chi bo'limda neftchi hujumlari sonini yanada oshirdi. Buning samarasi o'laroq 66-chi daqiqada yo'lbarslar yana bir gol urishga muvaffaq bo'ldi. Atxamzodaning uzatmasdan so'ng Mitrovich ushlab olishi kerak bo'lgan to'p kutilmaganda darvozaga kirib ketdi. Keyinroq ma'lum bo'lishicha mezbonlar vakili Ulug'bek Hoshimov to'pni qo'li bilan o'ynagan va gol shu sabab bekor qilindi. Bunaqasi faqat Maradonaga nasib qilgan chog'i. O'yinning eng e'tiborli vaziyati Sug'diyona posboni Milan Mitrovich bilan yuzaga keldi. Televideniyadagi kadrlarda posbonning bolboylarga baqirayotganini ko'rsatishdi. Uning manziliga negativlar yog'ilishni boshladi. Oradan 3-4 soat o'tib vaziyat oydinlashdi. Ma'lum bo'lishicha Milan kutilmaganda o'z darvozasi oldida suv idishini yo'qotib qo'ygan. Keyin bolboylardan suvni juda baland ohangda jahl bilan so'ragan. Voqeaga Mitrovichning o'zi ham munosabat bildirdi. Unga ko'ra, bolakaylar uning uchun muqaddas suvni olib qo'ygan. Instagram sahifasida ham u mening narsamni olishga hech kimning haqqi yo'q deya
stories joyladi. Bor gap shu, voqeaga sizning fikringiz qanday? Izohlarda yozib qoldiring. Navbatdagi bahs Turxon va Turon jamoalari o'rtasida kechdi. Ushbu o'yinda yagona gol o'yin taqdirini hal qildi va bunda nominal mezbonlar g'alaba qozondi. Bahs nisbatan teng kurashlar ostida sokin tempda o'tdi. 22 daqiqada Sunnatullo Hamidjonovning uzoq masofadan yo'llagan zarbasini Rahimbek Davronov qaytardi. Jarima maydonidagi palapartish holatdan so'ng to'p yana darvozabonning qo'liga kelib tushdi va xavf bartaraf etildi. 43 daqiqada Surxon hisobni ochdi. Turon futbolchilarining yosh bolalarcha xatosidan so'ng liberiyalik legioner Silvanus Nimeli keng hududga ega bo'ldi. Zarba uchun qulay sharoit hozirlagan hujumchi ajoyib zarbasi bilan termizliklarni hisobda oldinga olib chiqdi. Surxon 2 bo'limni ham faol boshladi. 56 daqiqada Diyor Ramazonov olis masofadan yaypanliklar posponni sinovdan o'tkazdi. Davronov zarbani qaytarishga muvaffaq bo'ldi. 77 daqiqada Xurshid Muxtorov o'ta qo'pol harakati uchun maydondan chetlatildi. Yoshlarga o'rnak bo'lishi kutilgan himoyachining qilgan ishini qarang. Oradan ko'p o'tmay Nodir Abdurazzoqov sal qolsa muvozanatni tiklashi mumkin edi, ammo uning zarbasi Surxon himoyachisiga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. O'yin yakuniga yaqin Sunnatullo Hamidjonov ikkinchi sariq kartochkasini olib, maydonni bir necha daqiqa ertaroq tark etdi. Shu tariqa o'yin 1-0 hisobida termizliklarning g'alabasi bilan tugadi. Turon safarda mag'lubiyatga uchrab, yaypanga quruq qo'l bilan qaytadigan bo'ldi. Toshkentda Bunyodkor Andijon jamoasini qabul qildi. Qiziqarli o'tishi kutilgan bahs mezbonlarning 2-1 hisobidagi irodali g'alabasi bilan yakunlandi. Bellashuv 2 daqiqasidayoq mehmonlar super goli evaziga hisobda oldinga chiqib oldi. Ilhom Abdug'aniyevning pasidan so'ng Armin Bashnyak jarima maydoni tashqarisidan kuchli zarba yo'lladi. To'p esa darvoza to'siniga tegib, toshkentliklar darvozasidan joy oldi. Ajoyib golni qayta-qayta tomosha qilsangiz arziydi. 9 daqiqada mezbonlar muvozanatni tikladi, ammo gol ofsayd tufayli inobatga olinmadi. 21 daqiqada Igor Ivanovichning uzatmasidan so'ng Jasur Hakimov baribir hisobni tenglashtirdi. 1 bo'limda jamoalar qancha harakat qilmasin, tablodagi 1-1 hisobi o'zgarmay qoldi. 2 taym mehmonlarning hujumlari bilan boshlandi, biroq gol urish yana maydon egalariga nasib etdi. Yana o'sha Ivanovichning pasidan keyin bu safar Aleksey Nosko to'pni boshi bilan darvozaga to'g'rilab yubordi. Asosiy ustunligi 2-qavat bo'lgan andijonliklarning aynan havodagi kurashda mag'lub bo'lib, gol o'tkazib yuborishi mag'lubiyatning nishoni edi. 79 daqiqada qaldirg'ochlar hisobni o'zi uchun ishonchli ko'rinishga keltirib qo'yishi mumkin edi, biroq Jasur Hakimovning zarbasini bo'lgan Igor Litovga qaytardi. O'yinning so'nggi daqiqalarida Bubane gol urishi mumkin edi, biroq o'sha vaziyatda himoyachi noaniq zarba yo'lladi. Shu bilan o'yin qaldirg'ochlarning 2-1 hisobdagi g'alabasi bilan yakunlandi. Navoiyda esa autsayderlar o'zaro bahs olib bordi. Battle'da Metallurg 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Ilk daqiqalar biroz zerikarli o'tdi. Dastlabki xavfli vaziyat 15 daqiqaga kelibgina keldi. Qizilqum yetakchisi Islom Kenjaboyevning urinishi mezbonlar uchun samarali yakunlanmadi. 33 daqiqada maydon egalari yana bir xavfli vaziyatga ega bo'ldi. Marko Simanovskiyning zarbasidan so'ng to'pni Akmal Ortiqov katta qiyinchilik bilan qaytarib yuborishga muvaffaq bo'ldi. Taym so'ngida bekobodliklar hisobni ochish uchun ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy berdi. Jarima zarbasidan uzatib berilgan to'pga Ivan Yosvich boshi bilan o'ta noaniq zarba berdi va tanaffus oldidan ruhiy ustunlikni jamoasiga olib bera olmadi. 51 daqiqa o'tib borayotgan bir vaqtda o'yinda bahsli vaziyat yuzaga keldi. Metallurgning eronlik legioneri Rizo Yazdamdost raqib jarima maydoni ichida yiqilib tushdi. Olim Tojiboyev VAR'ga murojaat etgach, namoyishchilar darvozasi tomon 11 metrlik jarima zarbasi belgiladi. Nuqtaga yaqinlashgan Husniddin G'ofurov mo'ljalda adashmadi. 0-1. Uchrashuv yakuniga qadar oltin izlovchilar muvozanatni tiklashga urindi, ammo Qizilqumga shu kuni gol urish nasib qilmagan ekan. Aksincha o'yinga qo'shib berilgan daqiqalarda Metallurg sardori Zabihullo O'rinboyevning uzatmasidan so'ng Bektemir Abdumannonov ajoyib harakatlari bilan bellashuvga yakuniy nuqtani qo'ydi. Shu tariqa Metallurg safarda Qizilqumni mag'lub etdi va xavfli zonadan oz bo'lsa-da uzoqlashdi. 16 turning eng yaxshisi bo'lishga bir nechta nomzodlar bor edi. Jumladan Andijonga qarshi o'yinda 2 assist qayd etgan Igor Ivanovich, Navbahor mag'lub etilgan oqshom o'zining faolligi bilan barchadan ajralib turgan Hojakbar Alijonov, gol plus assist evaziga Olimpikning yengil ga benazir hissa qo'shgan G'iyosov. Ammo biz hojini tanladik. Navbahorga qarshi bunday o'yin e'tirofsiz qolmasligi zarur edi. Shu prinsipga sodiq qolgan holda tur murabbiy sifatida Maksim Shaskixni tanladik. Maks ketma-ket 2 bor mag'lubiyatdan so'ng Namangandagi yil o'yiniga jamoasini munosib tayyorlay oldi. To'g'ri, hozir u diskvalifikatsiyada, lekin o'yinni butunlay Rossiyada boshqarib borganini hamma bilib turibdi. Tur futbol sifatida e'tirozingiz bordir.
Tur murabbiy sifatida ham talashadiganlar topiladi, ammo ushbu gol menimcha turning eng chiroyligi edi. Andijon safida debyut qilgan Armin Bashnyakning shedevridan zavq oling. Sezdingiz mi tur shov-shuvlarga boy tarzda o'tdi. 25 mingdan ziyod namanganliklar ashaddiy raqibi Paxtakorni olqishlashi, Babayan pazor deya baqirishi, Sug'diyona darvozaboni Mitrovichning janjali, Alqulovning yo'qligini sezdirmayotgan Davronov, Bunyodkorning o'z maydonida kutilgan uzoq g'alabasi va hokazo. Yaqin daqiqalar davomida shu masalalarda gaplashdik. 16-tur qaysi vaziyatlar bilan sizning yodingizda qoldi? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring.